Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Farg'ona davlat universiteti uzumchilik, mevachilik va sabzavotchilik qo'shma fakulteti aholi tomorqalaridan samarali foydalanish kafedrasi dotsenti, biologiya fanlari falsafa doktori Yusuf va Mohidil Abdumutalibovna. Bugun dehqonchilik fanidan tuproqning suv rejimi hamda uni boshqarish haqida ma'ruza tayyorlab kelganman. Xo'p, ma'ruzaga rejalar tuzganmiz. O'simliklar hayotida suvning ahamiyati, urug'ning unib chiqishi uchun talab etiladigan suv miqdori, tuproqdagi suvning shakllari, tuproqning suv rejimini boshqarish. Ushbu rejalar bo'yicha, demak, mavzuyimizni boshlaymiz. Xo'p, hozirgi kunda albatta qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirishda eng muhim omillardan biri bu suv hisoblanadi. Qishloq xo'jaligini oldida turgan, dehqonchilik fanini oldida turgan juda katta muammo hisoblanadi. Hozirgi kunda ayniqsa qishloq xo'jaligida sug'orish suvlarining muammo bo'lib borayotgani sohani oldiga yana bir qator dolzarb muammolarni qo'ymoqda. Albatta, xo'jalik jarayonlarini suv bilan ta'minlash masalalari bu dolzarbligi oshib bormoqda. Dunyoning ko'p joylarida inson tomonidan suv iste'mol qilish chegara darajasiga yetib bordi. Bu esa o'z navbatida butun dunyo bo'yicha global muammo bo'lgan suv muammosini keltirib chiqaryapti va buni oldida juda ham ko'plab innovatsion yechimlar qilish talab etilmoqda. Va shu tufayli 100 millionlab odamlar uchun oziq-ovqat ishlab chiqarish imkoniyatlari murakkablashib bormoqda. Hamda qishloq xo'jaligi bu masalani yechish jarayonining asosiy tarmog'i bo'lib hisoblanadi. Chunki daryo va yer osti chuchuk suvlarining 70%igacha oziq-ovqat va boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish uchun qishloq xo'jaligi tarmoqlari tomonidan demak sarflanar ekan. Shuningdek, tuproqdagi suvning asosiy manbalari nimalardan iborat? Umuman, tuproqqa suv, namlik qayerdan keladi? Albatta, birinchi navbatda tuproqqa suv atmosferadan tushadigan yog'in-sochin miqdori bilan belgilanadi. Shuningdek, yer yuziga yaqin atmosfera qatlamidagi bug'lar va ularning tuproqqa shimilishi, ya'ni tuproq zarrachalari tomonidan gigroskopiklik xususiyati tufayli o'ziga tortib olishi va yer osti suvlari 3-5 metr chuqurlikdagi va ularning tuproq yuza qatlamlariga o'simlik ildizlarining namlik bilan ta'minlanishi hisoblanadi. Mana shu manbalar orqali tuproqqa albatta namlik kelib turadi va qishloq xo'jaligi ekinlarining rivojlanishi uchun bu namlik juda katta rol o'ynaydi. Juda ham ko'plab o'simliklarni o'sishi uchun bir qator omillar bor va bu omillar hech qachon bir-birini o'rnini bosa olmaydi, lekin bir-birisiz harakat qila olmaydi. Shu jumladan mana shu o'simliklar hayotidagi suvni o'rnini ham boshqa bir omil demak bosa olmas ekan. O'simliklar 1 gram quruq qoldiq hosil qilish uchun 200 gramdan 1000 gramgacha demak suv sarflar ekan. Suv bilan birga o'simlik tuproqdan oziqa elementlarini demak birgalikda o'zlashtiradi hamda o'simlik tarkibida 80-90%gacha suv bo'ladi. Albatta, tuproq tarkibidagi namlikni 30%gachasi o'simlikning rivojlanishi uchun sarflanar ekan, qolgan demak 70% barglari orqali atmosferaga transpiratsiya bo'lib sarflanadi. Tuproqning suv rejimini o'rganish, boshqarish yo'llarini bilish ekinlar
yerlardan yuqori hamda sifatli hosil olish uchun juda katta ahamiyatga ega. Shu o'rinda internet ma'lumotlarini keltirib o'tamiz. So'nggi 100 yilda, demak, suv sarfi 6 marotabaga oshgani kuzatilgan. Demak, Birlashgan Millatlar tashkilotining taxminicha 2050 yilga borib suvga bo'lgan talab yanada oshadi. Ya'ni qishloq xo'jaligida suv ehtiyoji 20% ga oshadi. Suv yetishmasligi tufayli 45% yalpi ichki mahsulot 52% dunyo aholisi 40% don mahsuloti yetishtirish xavf ostida qolyapti. Insoniyatning esa suvdan foydalanish darajasi bir necha barobarga oshishi taxmin qilinmoqda. Bu esa ertangi kunda albatta sug'ori suvlar yoki chuchuk suvlarga bo'lgan talabning oshishi yoki mana bu suvlarga suvning muammosi kelib chiqish ehtimolini bildiradi. Va o'simliklar hayotda suvning ahamiyati qanday? Tuproqda va o'simlikda bo'ladigan kimyoviy, biokimyoviy jarayonlar qandaydir bir namlikda yoki suvli muhitda, demak, amalga oshar ekan. O'simlik suv bilan yetarli ta'minlangandagina unda o'sish, rivojlanish hamda barcha fiziologik jarayonlar me'yorda yoki normal holatda kechadi va har qanday madaniy o'simlik unib chiqishi uchun o'ziga xos bo'lgan namlik talab etar ekan. Qishloq xo'jalik ekinlari, demak, namlikka bo'lgan talabi turlicha hisoblanadi. O'simliklar ildizi yordamida tuproqdagi namni o'zlashtirib, demak, yuqorida aytib o'tdik, organizm orqali atmosferaga transpressiya qiladi yoki bug'latadi va quruq moddalar qilish uchun sarflangan suv miqdori transpressiya koeffitsienti hisoblanadi. Va yana shu yerda bir statistik ma'lumotlarimiz bor. Dunyo bo'yicha sug'oriladigan yerlar, demak, umumiy sug'oriladigan yerlar 480 million gektarni tashkil etadi va yil davomida foydalaniladigan yerlar esa 41 million gektarni tashkil etadi. Umumiy sug'oriladigan ekin maydonlari ulushi turli xil davlatlarda har xil bo'lib, uning eng katta ulushi Xitoy davlatiga to'g'ri keladi. Xitoyda 31.5% ni tashkil etar ekan. Shuningdek, Hindistonda bu ko'rsatkich 27.5% ni, Amerika Qo'shma Shtatlarida 5%, Rossiyada 3.5% hamda Pokiston davlatida 3.3% ni tashkil etadi. Va dunyoning 9 ta davlatlari Argentina, Avstraliya, Bangladesh, Qozog'iston, Tailand, Turkiya, O'zbekiston hamda Vietnam kabi davlatlarda bu ko'rsatkich 1-2% ni tashkil etar ekan. Urug'ning unib chiqishi uchun suv miqdori urug' vazniga nisbatan, demak, foizlar hisobida berilgan. Qishloq xo'jaligi ekinlari, demak, urug'ini unib chiqishi uchun turlicha suv talab etadi. Buni ko'rib chiqamiz. Demak, o'za ekinida talab etiladigan suv miqdori, demak, urug' vazniga nisbatan 60% ni tashkil etadi va makkajo'xori ekini 44% ni tashkil etadi. Bug'doy ekini esa 45% ni tashkil etadi. Bu jadvaldan ko'rinib turibdiki, eng ko'p suvga talabchan bo'lgan o'simlik bu qand lavlagi hisoblanadi. Ya'ni qand lavlagi urug'ini unib chiqishi uchun talab etiladigan suv miqdori 120.3% ni tashkil etadi va shu qatori yana qizil sebarga o'simligi 117.3% ni tashkil etsa, ko'k no'xat urug'ini unib chiqish uchun 106.8% namlikni urug'i talab etar ekan. Xo'p, sug'orish vaqtida suv tuproqda yig'iladi va sug'orishlar oralig'ida mana bu to'plangan suvlar bug'lanadi. O'simliklar iste'moliga sarf bo'ladi. Har xil tuproqda bu jarayon har xil kechadi va mexanik tarkibli tuproqlarda bu jarayon biroz tezroq davom etadi va og'ir mexanik tarkibli tuproqlarda nisbatan sekinroq davom etadi. Bu tuproqning suvni ushlab turish qobiliyatiga yoki nam sig'imiga bog'liq bo'ladi. Albatta, nam sig'imi mexanik tarkibi yaxshi bo'lgan, strukturasi donador bo'lgan tuproqlarda nam sig'imi yuqori hisoblanadi. Nam sig'imi og'ir tuproqlarda yuqori hamda yengil tuproqlarda esa bu ko'rsatkich kamchilikni tashkil etadi. O'simliklarni suvga bo'lgan talabi ham turlicha. O'simliklar tarkibida 80-90%gacha suv bo'lish bilan birgalikda mana bu suvni o'suv davrida, demak, 0.1-0.3% ni o'zini organizmini rivojlantirish uchun sarflar ekan va qolganini yana takrorlaymiz. Demak, barglari orqali transpressiya qilib yuboradi va butun bir vegetatsiya davri davomida mana bu sarflanayotgan suvni atigi 3% ni o'zi rivojlanish
uchun sarflar ekan va o'simliklarni suvga bo'lgan talabi ularning rivojlanish fazalariga qarab turlicha bo'ladi. O'simliklar turli xil rivojlanish fazalarida har xil miqdorda suvni demak talab etar ekan. Masalan, kuzgi bug'doy aynan nay chiqarish yoki boshoqlash davrida suvni ko'proq talab etsa, makkajo'xori o'simligi don sut pishish fazasida, kartoshka gullash hamda hosil tugash davrida, kungaboqar gullash hamda savatcha qilish fazasida, o'za gullash va meva tugash davrida suvni ko'proq talab etar ekan. Ko'p yillik ekinlar esa suvga yanada talabchan bo'lishi ilmiy tadqiqot ishlari natijasida ko'rsatib o'tilgan. Tuproqda suv kamayganda o'simlik tiklanmaydigan holda so'liydi. O'simlikni suvga bo'lgan ehtiyojini qondira olmaydigan tuproqdagi namlik so'lish koeffitsienti deb ataladi. Bunday namlik qumda 0.9% ni tashkil etadi hamda og'ir loyda 16.3% ni tashkil etadi. Endi g'o'zani suv sarfi butun bir vegetatsiya davri davomida qaysi rivojlanish bosqichlarida qancha suv miqdori sarflanadi, buni ko'rib chiqamiz. Demak, 1 gektar maydondagi g'o'za o'simligini suvga bo'lgan talabi qanday? G'o'za o'simligi chinbarg chiqarguncha bo'lgan davrda, demak 10-12 metr kub suvni talab etar ekan. Shuningdek, g'o'zaning shonalash davrida bu ko'rsatkich 30-50 metr kubometr suvni talab etadi va mana shu vegetatsiya davri davomida eng ko'p suvni talab etish fazasi bu gullash hamda ko'sak tugish davri hisoblanadi. Demak, gullash hamda ko'sak tugish davrida 80-120 metr kub suvni talab etadi. Ko'saklarni ochilish davrida esa 30-40 metr kub suvni talab etadi. Agar mana shu vegetatsiya davri davomida mana bu sug'orish suvlari orqali bu suv yetkazib berilmasa, demak o'simlik gullash hamda ko'sak tugish fazasida yetarli miqdorda suv yetmaydigan bo'lsa, ko'sakni o'simlik ushlamaydi, to'kib yuboradi. Keyingi ma'lumotlarimiz tuproqdagi nam turli tabiiy kuchlar jumladan tuproqning qattiq fazasida ro'y beradigan og'irlik hamda molekulyar tortish kuchi. Suv molekulalari orasida bo'ladigan molekulyar tortish kuchi kabilar ta'sirida ushlanib turar ekan. Tuproqning mexanik tarkibi, strukturasi, gumus miqdori kabi agrofizik xossalari va undagi nam miqdoriga ko'ra muayyan alohida kategoriyadagi kuchlar ko'proq bo'lar ekan. Mana shunga ko'ra, demak, tuproq namligini harakati ham turlicha bo'ladi. Bu xil xossaga ega bo'lgan suvning qismlari tuproqdagi suv shakllari deyiladi. Tuproqda turli xil suv shakllari bo'lib, ular ko'rib chiqamiz. Demak, tuproqdagi suv shakllari bor. Ulardan demak, buximon suv, gigroskopik suv, pardasimon suv, kapillyar suv hamda gravitatsion suv shakllari uchraydi. Demak, o'simliklar bevosita o'zlashtira olmaydigan suv shakllariga qaysilar kiradi? Gigroskopik suv hamda parda suvdan o'simlik foydalana olmaydi, ya'ni o'zlashtira olmaydi. Gigroskopik suv tuproq zarrachalari yuzasiga singan, ya'ni absorpsiya shimilgan suv hisoblanadi. Uning miqdori tuproqning mexanik, mineralogik tarkibi hamda organik moddalar miqdoriga bog'liq bo'ladi. Xo'p, serchirinda mexanik tarkibi og'ir bo'lgan tuproqlarda namlik ko'proq ushlanib turadi. Ya'ni gigroskopik suv miqdori kam chirindili, mexanik tarkibi yengil bo'lgan tuproqlarga nisbatan, demak, ko'proq bo'lar ekan, yuqori bo'ladi. Havoning nisbiy namligi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak, tuproqda gigroskopik namlik shunchalik yuqori bo'ladi. Ya'ni gigroskopik degani havodagi namlikni o'ziga singdirish xususiyati hisoblanadi. Albatta, tuproq zarrachalarida ham bunday xususiyat kuzatiladi. Va nima uchun mana bu gigroskopik suvdan o'simlik foydalana olmaydi? Sababi osmotik bosimi ancha kam bo'lganligidan bu xildagi suvni o'simlik o'ziga singdira olmaydi, ya'ni foydalana olmaydi. Va o'simliklar demak foydalana olmaydigan ikkinchi suv turi bu parda suv hisoblanadi. Tuproq zarrachalari yuzasidagi maksimal gigroskopiklik namni sirtdan yupqa parda singari suv qatlamlari tuproq zarrachasini o'rab oladi va mana bu namlikdan ham o'simlik foydalana olmaydi. Va maksimal gigroskopik namga nisbatan uning miqdori 2-4 marta ortiq va yuqorida aytib o'tdik, albatta gigroskopik suv kabi parda suvdan ham o'simliklar foydalana olmaydi. Keyingisi, o'simliklar o'zlashtira oladigan suv shakllari qaysilar? O'simliklar o'zlashtira oladigan suv shakllari bular kapillyar suv,
gravitatsion suv hamda buximon suv hisoblanadi. Demek o'simlik o'zlashtira oladigan suvning shakllari kapillyar suv tuproq qatlamlarida kapillyarlar orqali quyidan yuqoriga erkin harakat qiluvchi suv to'ri hisoblanadi hamda o'simliklarning namlikdan asosan mana shu kapillyar naylar orqali harakatlanayotgan namlikdan o'simliklar foydalanar ekan va kapillyar suv tuproqning juda mayda kapillyarlarini to'ldiradi va o'simlikni suv bilan ta'minlashda demak asosiy manbalardan biri bo'lib xizmat qiladi. Shuningdek, gravitatsion suv tuproqning nokapillyar g'ovakliklari orqali yuqoridan pastga harakat qilayotgan suv hisoblanadi. Va mana bunday gravitatsion suvdan o'simlik har doim ham to'liq foydalana olmaydi. Sababi tuproqning yuqorida aytib o'tdik, tuproqning suv o'tkazuvchanlik xossasi orqali, demak, tuproqqa kelgan suvori suvlar orqali yoki yog'in sochin orqali suvlar kelgan suvlar yengil mexanik tarkibli tuproqlarda pastki qatlamlarga qarab juda ham tez harakat qiladi va o'simlik bundan to'liq foydalana olmaydi. Shuningdek, buximon suv har qanday sharoitda tuproqdagi suvning bir qismi bu holatiga o'tadi. Bu esa, ya'ni tuproqda harorat ortgan sari tuproqdagi suvlar bu holatiga o'tadi va tuproq g'ovakliklaridagi bu tuproq haroratini o'zgarib turishi natijasida tomchi holatga o'tadi va bunday buximon suvlardan demak o'simlik ildizi orqali oziqlanishi mumkin yoki o'simlik ildizi mana bunday suvni o'zlashtira oladi. Tuproqni suvga bo'lgan talabini ifodalovchi xususiyatlarning barchasi tuproqni xossalarini tashkil etadi. Tuproqning suv rejimi uning agrofizik hamda suv xossalariga bog'liq bo'lar ekan. Tuproqning suv xossalariga nimalar kiradi? Birinchi navbatda tuproqning suv o'tkazuvchanligi, suv ko'tarish xususiyati hamda nam sig'imi kabilar kiradi. Tuproqning nam sig'imi nima va uning turlari qanday? Demak, tuproqning ma'lum miqdorda o'ziga suv singdirib ushlab turish qobiliyati uning nam sig'imi deyiladi. Nam sig'im esa turli xil tuproqlarda turlicha bo'ladi va shuningdek, qanchalik tuproqda organik modda ko'p bo'ladigan bo'lsa, tuproqda gumus miqdori ko'p bo'ladigan bo'lsa, bunday tuproqlarda namlik uzoq saqlanadi va namlik sig'imi yuqori bo'ladi. Va tuproqning ma'lum miqdorda o'sha namlikni ushlab turish, singdirib ushlab turish ham o'z navbatida bir ishtaga bo'linadi. Ya'ni tuproqning nam sig'imi maksimal gigroskopik, kapillyar, dala hamda to'liq nam sig'imiga bo'linadi. Tuproqning qaysi nam sig'imi qishloq xo'jaligida muhim ahamiyatga ega? Dehqonchilik nuqtai nazaridan kapillyarlar to'liq dala nam sig'imini ahamiyatli hisoblanadi. Ya'ni kapillyar nam sig'imi deganda tuproqning kapillyar g'ovakliklarida ushlanib turgan suv miqdori tushuniladi. Ya'ni tuproqda juda ham ko'plab kapillyar naylar mavjud bo'lib, bu kapillyar naylar orqali havo bilan to'lgan bo'ladi. Sug'orish natijasida yoki tuproqqa kelayotgan namlik natijasida mana shu kapillyar g'ovakliklar suv bilan to'ladi. Va kapillyar nam sig'imi kapillyar g'ovakliklar hajmiga, shu kapillyarlarga namlikni kelib turishiga bog'liq bo'ladi. Hamma g'ovaklikni suv bilan to'lishi, demak, to'liq nam sig'imi deyiladi. Bunday to'liq nam sig'imi bostirib o'sha yerlarni dala maydonlarni bostirib sug'orilganda kuzatiladi. Shuningdek, gravitatsion suv yuqoridan quyi qatlamga oqib ketgandan so'ng tuproqda ushlanib qolgan suv miqdoriga tuproqning maksimal dala nam sig'imi deyiladi. Yuqorida aytib o'tdik, o'simlik o'zlashtira oladigan suvlardan biri bu gravitatsion suv deb aytgandik. Demak, yuqori qatlamlardan quyi qatlamlarga harakat qiladigan suv miqdori ma'lum bir miqdori tuproqning bo'shliqlarida, kapillyarlarda ushlanib qoladi va bu miqdor, demak, ushlanib qolishi dalaning maksimal dala nam sig'imi deb ataladi. Tuproqda suv o'tkazuvchanlik va ko'tarish xususiyati. Tuproqning suv o'tkazuvchanligi deb yuqoridan pastki qatlamlarga suv o'tkazish qobiliyatiga aytiladi. Ya'ni, demak, yuqoridan kelayotgan suv sug'orish suvlari orqali, yog'in sochin suvlari orqali kelar ekan. Kapillyarlar orqali suvni pastdan yuqoriga ko'tarilishi esa tuproqning suv ko'tarish xususiyati deyiladi. Ya'ni bu kapillyarlarning asosiy suv manbai sizot suvlar hisoblanadi. Sizot suvlarga esa o'sha gravitatsion suvlar, demak, sizot suvlarga qo'shilgan holatda bo'ladi. Suv o'tkazuvchanligi va suv ko'tarish tezligi santimetr sekundda, santimetr minutda hamda santimetr soatlarda
hisoblanadi, ifodalanadi. Tuproqning suv xossalari uning mexanik tarkibiga, strukturasiga, tuzilishiga hamda organik gumus bilan ta'minlanganlik darajasiga bevosita bog'liq bo'ladi. Tuproqning suv ko'tarish tezligiga ko'ra tuproqdan soatiga 150 mm va undan ortiq suv o'tsa tuproqning suv o'tkazish qobiliyati yaxshi deb aytgan. Shuningdek, 50-100 mm o'tsa o'rtacha va 50 mm o'tsa kuchsiz deb farqlagan. Umuman qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirishda tuproqdagi namlik juda katta ahamiyatga ega. Mana bu namlikni, tuproqdagi namlikni suv rejimini boshqarish qishloq xo'jaligi ekinlardan yuqori hosil olish masalalardan biri bo'lib hisoblanadi. Hurmatli tinglovchilar, tuproqdagi suv shakllari, tuproqning suv rejimini boshqarish mavzusida yana davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.